sohilidan ikki ming yigirmanchi yıl. yil ikki ming yigirmanchi yildan topganlarim va yo'qotganlarim darhaqiqat ikki ming yigirmanchi yil butun dunyo uchun sinovli yil bo'lib keldi covid o' to'qqiz virusi dastlab bir nechta mamlakatlarda tarqalib so'ngra pandemiya darajasini oldi ya'ni butun dunyoga ya xavf sola boshladi Ana shu orada karantinlar kuchaytirildi chegaralar mahkamlandi farg'ona viloyati so'x tumani a bilasiz o'zbekistonning anklav hududi hisoblanadi ya'ni qirg'iziston chegarasini ichida joylashgan karantin davrida u yer ham mahkam nazoratda ushlandi ya'ni yo'llari bek qirg'izistonni ichidan o'tishni iloji yo'q mening uvolidan onam asli o'sha so'x rayonidan so'x tumanidan bo'lib farg'ona viloyati uch tumaniga turmush qurib kelgan biz farg'ona viloyati uchko'prik tumanida tug'ilganmiz ikki ming yigirmanchi yil iyul oyida onajonimning otalari ya'ni bobojonim qazo qildilar onamlar ikkita qiz uchta o'g'il asli to'rtta o'g'il bitta o'g'illari undan bir o'n o'n ikki yil avval vafot etgandilar ya'ni hozir uchta o'g'il bo'lsa ularning biri rossiyada biri toshkentda bo'lgan karantin davrida onam esa bu farg'onada ya'ni otalarining dafn marosimlariga ham olmadi buni nima uchun bunga nima uchun urg'u berib o'tyapman chunki bunday voqealar juda ko'pchilikni hayotida bo'lib o'tdi kimlardir otasini kimlardir onasini kimlardir aka ukalarini kimlardir farzandini so'nggi yo'lga kuzata olmadi ozgina bobojonimni tarixini aytib o'tsam bobojonim o'sha sobiq ittifoq da, davrida tojikiston respublikasi isfara shahrida ko'mir konida shaxtyor bo'lib ishlagan ular o'sha to mustaqillik paytigacha ishlashgan keyin davlatlar asta asta o'z mustaqilligini e'lon qilgandan keyin o'zlarini ona yurtiga ya'ni farg'ona viloyati so'x tumaniga qaytib kelishgan oilaviy kelishgan lekin mustaqillikdan bir ikki yil o'tgandan keyin kelishgan shuning sabablimi mana shu holatda ularga besh yillik vremenniy pasport berilgan ya'ni onamga ham onamni aka ukalariga ham bobom buvimlarga ham qizil pasport ko'pchilik bilsa kerak besh yillik временный pasport ya'ni besh yil sinov muddati o'zi aslida besh yildan keyin to'liq fuqarolik pasporti berilishi kerak lekin o'sha paytlardagi qonunlar ko'rilgan chora tadbirlar deymizmi shularga ko'ra oradan besh yil o'tgandan keyin ham yana besh yillik yana boshqa qizil pasport xullas to mana shu hukumat prezident almashgandan keyin ya'ni 2017 yilda muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovichning tashabbuslari bilan mana shunday qizil pasportga ega ya'ni zagrapadeydimi shunday fuqarolarga birin fuqarolik to'liq fuqarolik pasporti berila boshlandi shu jumladan onam ham va onamning aka ukalariga ham berildi buning uchun prezidentimizdan minnatdormiz lekin negadir bobojonim bilan jonimga kechiktirilib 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 kelindi mana ikki ming o'n yettinchi yilda berilishi boshlangan bo'lsa mana to ikki ming yigirmanchi yilgacha hali berilmadi shu yaqin kunlarda ya'ni bobojonimni vafotidan oldin pasportingiz chiqdi to'lov qilsangiz bo'ldi degan xushxabarlar kelgan ekan ya'ni qarangki shu pasportni olish bizni oldimizga kelib onamni bizni ziyorat qilish nasib etmagan ekan bobojonimga ya'ni u pasportni ya'ni zagran pasport qizil pasportni shartlari o'zbekiston hududini istagan joyiga borsa bo'ladi o'sha pasport bilan va kerak bo'lsa shunday me'yoriy bir hujjatlarni to'ldirgan holda xohlagan davlatiga ham uchsa bo'ladi ya'ni boshqa davlatga ham o'sha pasport bilan lekin qarangki so'x rayoni anklav hudud bo'lganligi uchun uzagran pasport bilan o'sha so'x tumanidan chiqishni iloji yo'q shuning ah, uchun ular ham kela olishmagan xullas taqdir ekan endi umid qilib turibmiz ah, buvijonimga ham berilsa o'sha pasport tezlashtirib bir yaxshi bo'lardi shu o'rinda yaratgan ega egamdan bovojonimga yaratgan egamdan bovojonimni hisob kitoblarini yengil qilishini oxiratlarni obod qilishini so'rab qolaman yetim qolib yoshlik chog'ida so'ngra yonib farzand dog'ida quyosh ko'rmay hayot bog'ida tashvishlardan tolib ketgan bobojonim kezib tinmay zahmatlar dashtin hayot har gal qaytarib shashtin hali surmay qarilik gashtin alamlardan yonib ketgan bobojonim asli dunyodagi zahmat zahmatmas otasin yig'latgan farzand farzandmas endi endi u dunyoda pasport kerakmas pasport olsam boraman deb o'lib ketgan bobojonim <sighs> bo'lsin derman oxiratda alloh madadkor har namozda sizga yaxshi duolarim bor bu dunyoda yashamoqni o'zga bilib or jannatlarga uchib ketgan bobojonim jannatlarga uchib ketgan bobojonim İçiniyor kendini Dünyada ölümden Başkası yalan ya. jannatlarda bizni kuting bovajonim